Endi dahshatini aytaman. Ekranga chiqaringlar Tony Robbins'ni. Tony Robbins'ni nima o'rganganmiz? Tony Robbins'ning hikoyasini men sizlarga aytib beraman azizlar. Amerikalik Tony Robbins eng kuchli motivator butun dunyoda. Bitta hikoyasi bor. Bir inson narkoman jinoyatchiligi uchun qamalib qopti. Narkoman jinoyatchiligi uchun qamoqqa tushibdi. Va jurnalistlar bu insondan ikkita farzand qolgan ekan. O'sha farzandlarini qanday ekanligiga qiziqishib, birinchi farzandni oldiga boribdi. Qarang mana, rasmga e'tibor bering. Birinchi farzandga borishibdi-da, so'rashibdi. Sen nima uchun narkoman jinoyatchi bo'lib ketding desa, birinchi farzand aytibdiki, otamga qarang, otam shunaqa bo'lgandan keyin men kim bo'lardim debdi. İkincisiga boribdi. İkinci farzandga. Sen otang narkoman jinoyatchi, lekin sen to'g'ri yo'lda ketgansan. Sen yaxshi inson bo'lgan ekansan-ku. Nima uchun desa, otamga qarang. Otam shunaqa bo'lgandan keyin men kim bo'lardim debdi. Jurnalistlar hayron. Nega ikkita bitta otadan ikkita farzand, ikki xil dunyo. Bittasi otasini ayblab, otamga qarang, otam shunaqa bo'lgandan keyin men kim bo'lardim deyapti. Ya'ni olmani daraxtiga olma tushadi. Qush inida ko'rganini qiladi degan maqolda ushlab olgan bola uni hayotida otasini aybi borligini, otasi oqibatida mana oqibat va sabab deb nomlaganmiz. Otamning qilgan ishlarining oqibatida men ham narkoman jinoyatchi bo'ldim deyapti. Qarang, e'tibor bering. Olmani daraxtiga olma tushadi-da deb turib, otasini ayblayapti. O'zini kelajagi haqida butunlay o'ylamayapti. Chunki otam narkoman bo'lgandan keyin, demak men ham narkoman bo'laman-da deb turib, u o'sha narkomanlik yo'lini tanlagan. Ikkinchi farzandga e'tibor bering. Ikkinchi farzand nima deyapti? Olmaning daraxtiga olma tushadi desa bo'lmagan gap deyapti. Olmaning daraxtiga olma tushish shart emas. Otamni qilgan qilmishlarini ko'rib men xulosa qildim. Otamni qarang degani, otamni qarang qilgan qilmishlarini men u qilmishlarni qilmaslik uchun ham to'g'ri yo'lni tanladim degan ekan. Demak, xulosa shunday bo'ladiki, olmaning daraxtiga olma tushadi degan maqol to'g'ri emas, eskirgan maqol. Qaysi joyda to'g'ri tushadi, qaysi joyda noto'g'ri tushadi? İkinci farzandga e'tibor bering nima deyapti? Men o'zimning kelajagimga o'zim sababchiman deyapti. Rasmga e'tibor bering, sabab holatiga o'zini qo'yapti. Ya'ni o'zimning kelajagim uchun o'zim sababchiman. Men kim bo'lishimni otamni qilgan xatti-harakatlari ta'sir qilish kerak emas. Men ularning oqibatini ko'rdim. O'shaning uchun ham men hayotimga o'zim sababchiman deb to'g'ri yo'lni tanlagan. O'zimizda bitta maqol bor-ku, odobni odobsizdan o'rgan. Mana shu maqolga to'g'ri keladi. Demak, nima demoqchimiz bu hikoyadan? Yoshlar meni kuzatib turgan bo'lsa, sizni hayotingizda, kelajakda muvaffaqiyatli inson bo'lishingizda qanaqa oilada tug'ilganingiz farqi yo'q. Ota-onani ayblashga haqqingiz yo'q. Farzand musulmonchiligimizda har qanday farzand ota-onasini ayblashga haqqi yo'q. Juda ko'p abituriyentlar bilan suhbatlashaman. Ota-onasini ayblaydi. O'chir ovozingni deyman. Hikoyani aytib beraman, deb boshini ushlab qoladi. Ota-onani haqorat qilishga, ota-onani aybdor qilishga haqqing yo'q deyman. Chunki ota-ona seni dunyoga keltirdimi? Bo'ldi. Endi seni muvaffaqiyatga erishishing, qanaqa oilada tug'ilishing umuman qizig'i yo'q. Seni qilayotgan Allohdan so'rashing, chunki Alloh senga ham imkoniyat berganligini unutdingmi desam, kechiring deydi. Alloh senga ham imkoniyat berganini sen unutdingmi deyman. Otangga bergan imkoniyat bilan senga bergan imkoniyat o'rtasida farqi bor. Ya'ni otangga senga kambag'allik taxtini peshonasiga yozilibdimi? Sen o'ylama, sen ham kambag'al ekansan. Sen ham kambag'al bo'lishing kerak. Boyaginday otam narkoman, men ham narkoman bo'lishim kerak degan fikr mutlaqo xato ekanligini tushuntiraman. Meni kuzatib turgan yoshlar bo'lsa, fikrlashingizni to'g'rilang. Meni kuzatib turgan ota-onalar bo'lsa, siz qanaqa bo'lishingizni qat'iy nazar, farzandingizda ham imkoniyat bor. Yaxshi inson bo'lishiga, muvaffaqiyatli inson bo'lishiga, boy inson bo'lishiga farzandingizga alohida imkoniyat berilgan. Sizni taqdiringiz bilan farzandingiz taqdiri bir-biriga bog'liq emas. Uni taqdiri boshqa, sizniki boshqa.
Shuning uchun farzandingizga imkoniyat bering, harakat qilishiga, intilishiga imkoniyat bering. Xo'p, keyingisi yana ota-onalarga murojaat. Yana yoshlarga murojaat. Dunyoqarash, hayotga bo'lgan munosabat. Nima uchun bularni aytayapman? Kelajakda maqsad qo'yishingizga Tony Robbins hikoyasini eslaysiz. Hozirgi pashsha bilan asarali hikoyasi. Bu sizga kelajakda maqsad qo'yishingizga, aziz ota-onalar, farzandingizga tarbiya berishingizda as qotadigan pashsha bilan asarali hikoyasi. Men buni aziza chet eldan o'rganganman. O'zbekistondagi ustozlarimdan emas, aynan chet elda shunaqa narsani o'rganganmanki, nimani? Bir orolda pashsha bilan asalari yashar ekan. Qadimda insonlarning xarakterini hayvonlarga taqqoslab o'rgatishgan. Bu yerda ham xuddi shunday narsa. Pashsha sifat insonlar bor, asalari sifat insonlar bor. Insonlarning xarakterini, dunyoqarashini mana shu ikkita hayvonga taqqoslab tushuntirilyapti. Bir orolda pashsha bilan asalari yashar ekan. Pashadan so'rashibdi: "Ey pashsha, bu orol qanday? Bu jamiyat qanday?" Pashsha aytibdi: "Men shu jamiyatda yashayman, men shu orolda yashayman. Bu orol axlatga to'la. Hamma joyda axlat bosgan. Men shu axlatlarga qo'nib o'zimni rizqimni terib yuribman", debdi. Aha. Asalaridan borib so'rashibdi: "Ey asalari, bu jamiyat, bu orol qanday?" desa, "O, bu orol gullarga boy. Bunda gullar ko'p. Men mana shu gullarni topib, shu gullarni shirasini olib oilamni boqayapman", debdi. Xulosa qanday? Bitta jamiyatda yashab turib, nolib, jamiyatni ayblab, hamma joyda axlatga o'xshatgan insonlar bor. Bitta jamiyatda, xuddi shu jamiyatda yashab turib, xuddi shu mahallada yashab turib, bitta mahallada yashab turib, asalaridek fikrlaydiganlar bor. Shu jamiyatda yashab, jamiyatdan xotirjam, rozi, svet o'chsa ham, o'chibdi-da, nima bo'pti deb sharoit qilib ketadigan insonlar qancha. Aytmoqchimanki, bitta ko'chada, bitta mahallada yashab turib ham, bittasini qarasangiz noliydi, bittasini qarasangiz shukr qiladi-da, intiladi, o'ziga sharoit yaratadi. O'sha jamiyatdan gullarni topishga harakat qiladi, topib intiladi. Ha deb axlat titmaydi. Insonlar bor, jamiyatda axlat topib, axlatni titib yuradi. Mana qarang, men buni g'ayridin trenerlardan eshitdim, musulmondan emas. Nimaga hayron qolaman? Chunki men har bitta o'rgangan ilmimni islom tarozisiga qo'yaman. Bizga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? To'g'ri kelganini olaman, shogirdlarga o'rgataman. To'g'ri kelmaydiganini olib tashlayman. Yevreylarni bilan suhbatlashganimda to'g'ri keladiganini ko'rsangiz, aslida musulmonlar qilish kerak bo'lgan ishlarni yevreylar qilib tashlayaptida. Aslida musulmonlar fikrlashi kerak bo'lgan narsani yevreylardan kuzatyapmanda. Dedim, u bizga tegishli edi-ku. Jamiyatda eng zo'ri bo'lish, eng zo'r soha egasi bo'lish, insonlarni qo'limizda ishlatish bu musulmonlarga tegishli bo'lgan gap edi-ku. Lekin nega yevreylardan eshityapman bu gapni? Robin Sharma mana, yaqinda men shogirdlarim bilan Robin Sharmani muhokama qildik. Amerikalik Robin Sharma "O'lsang kim yig'laydi" degan kitobini abituriyentlar bilan men muhokama qildim. Birga o'qib tahlil qildik. Qarang, aksariyat o'rgatayotgan ilmi musulmonlikka to'g'ri kelyapti. Musulmonlikka to'g'ri kelyapti. Ya'ni sen hayotda shunaqangi yashaginki, orqangdan kimdir yig'lasin deyapti. Hayotda seni o'rning qolsin deyapti. Ko'ryapsizmi? Kuniga, har kuni bitta insonga yaxshilik qilgin deb Robin Sharma aytayapti, Amerikada. Har kuni bitta insonga yaxshilik qilgin, ko'ning xotirjam bo'ladi. Kun bo'yi xursand yurasan deyapti Robin Sharma. O'zingning Alloh tomonidan berilgan qobiliyatingni aniqla. Qobiliyatingni kuchaytir deyapti, qarang. Mana sizga qobiliyat haqida Robin Sharmaning fikri. Robert Kiyosaki ham qobiliyat haqida qayta-qayta gapirgan. Islom moliyasi bo'yicha ustozim ham insonga ikkita narsa berilgan azizlar, umr va qobiliyat. Qobiliyatingizni shakllantiring deb ustozlarim ham aytayapti. Ko'ryapsizmi? Qaysi bir g'ayridim bo'ladimi, amerikalik bo'ladimi, yaponiyalik bo'ladimi? Hammasini olib qarasangiz, ichidan
İslomiylarini teraman desangiz, aksariyati o'sha bizda islomiyga to'g'ri kelib qolyapti-da. Mana shu maqsad qo'yishlarda ham o'rganganmiz. Qarang. Ana shu pashcha bilan asarali menimcha sizlarga juda asqotadi degan umiddaman. Har qanday holatda ham asarlari bo'lib yashash hammamizga nasib qilsin azizlar. Xo'p, keyingisi. Yana bitta. Kar qurbaqa hikoyasi. Eshitganmi hamma? Hammaga qiziqmi? Demak, e'tibor beringlar. Ong osti bilan ishlayapmiz. Maqsad qo'yish haqida gaplashyapman. Universitet tanlashda gapirdim. Boy insonlar bilan kambag'al insonlar o'rtasidagi farqni, fikrlashni hammasini yoritib berdim. O'ylaymanki, bu treningimdan siz o'zingizga yaxshi ilm olyapsiz degan umiddaman. Mana shu nima uchun onlayn qildik? Bizga yetib kela olmayotgan barcha yurtdoshlarimiz mana shu ilmimizdan ulashish maqsadida shunday qildik. O'ylaymanki, sizga foydasi tegyapti. Yana bitta siz uchun eng yaxshi motivatsiya, eng yaxshi bitta hikoya. Kar qurbaqa hikoyasi. Bir kun bir daraxtni tepasida chiroyli yonib turgan narsa turgan ekan. Qurbaqalar yig'ilishibdi-da shu daraxtga chiqishga kim chiqsa shu o'sha insonniki deb bahs bor boylashibdi. Va daraxtni atrofiga yig'ilishibdi-da bitta-bitta chiqishni boshlaymiz debdi. Bitta qurbaqa daraxtga chiqishni boshlabdi. Daraxtga chiqishni boshlar ekan atrofdagi qurbaqalar kulishni boshlabdi. Senga emas chiqish. Hozir yiqilasan. Daraxt o'rtasiga borgan, tush yiqilasan, yiqilsang qattiq yiqilasan, mayib bo'lasan, qo'lingdan kelmaydi, senga emas bu daraxtga chiqish deb baqirishaveradi. Boyaga chiqayotgan qurbaqani his-hayajonini endi tasavvur qiling. Demak menga emas ekanda chiqishni. Pastga tushishni boshlaydi. Ikkinchi qurbaqa harakat qiladi. U ham chiqaverar ekan, atrofdagilar tush yiqilasan, senga emas chiqish, ana hozir qara, kuching yetmaydi, qo'lingdan kelmaydi, tush yiqilasan deb qayta-qayta baqirishadi. U ham yarmiga kelganda tepaga qarash o'rniga pastga qaraydi. Pastga qarasa hamma kulyapti ustidan. Demak menga emas ekanda deydi, pastga tushishni boshlaydi. Oradan bitta kar qurbaqa o'tib ketayotgan bo'ladi. Qarasa qurbaqalar bir narsalar qilib yotishibdi. Sekin o'chirda turib, u ham chiqishni boshlaydi. Kar qurbaqa daraxtga chiqishni boshladi, e'tibor bering. Kar qurbaqa daraxtga chiqyapti, tepaga qarasa, bitta narsa yaltirab turibdi, shuni olish kerak. Chiqyapti, atrofdagi qurbaqalar yana tush yiqilasan, senga emas daraxtga chiqish, hozir yiqilasan, kuchingdan qo'lingdan kelmaydi, deb ustidan kulishni boshlaveradi. U yarmiga kelganda, nimaga hamma jimjit deb pastga bunday qarasa, hamma olqishlar uni qo'lini ko'tarib, yiqilasan, tush deb baqirayotgan bo'ladi. Bu o'ylaydiki, eshitmaydiki, kakki bu. Meni olqishlayapti bular. Deb turib, yana ham nima? Ishtiyoq paydo bo'lib, yana ham tepaga chiqishni boshlaydi. Tepaga qaraydi, chiqaveradi. Pastga qaraydi, olqishlayapti. Yana tepaga, pastga qaraydi, olqishlayapti. Oxiri chiqib shu narsani oladi. Xulosa qanday aziznar? Atrofingizda siz harakat qilyapsiz, lekin atrofingizda negativlarni eshitmang. Qo'lingdan kelmaydi, senga emas chet el universiteti, senga emas yaxshi joyda o'qish, senga emas biznes qilish degan negativ insonlarni eshitmang. Quloqingizga foning. Kim seni qo'lingdan keladi, men senga ishonaman, sen ham biznes egasi bo'la olasan, senga ham Alloh imkoniyat bergan degan insonni eshiting. Ya'ni sizga olqishlaydigan, sizni rag'batlantirib, sizni davay deydigan insonni eshiting. Lekin qo'lingdan kelmaydi, kuching yetgan universitetga topshirsang-chi, bandorga osilma, yiqilsang yomon bo'ladi degan insonlarni eshitishni to'xtating. Mana sizga mening tavsiyam. Mana sizga bugungi treningdan yana bitta kuchli insight, ya'ni kuchli motivatsiya sizga bo'ladi.